Farzandlarimizning barcha imkoniyatlariga ega va zamon talablariga javob bera oladigan maskanda ta'lim-tarbiya olishini qaysi ota-ona istamaydi deysiz? Ana shunday qulay shart-sharoitlarga ega bolalar bog'chalaridan biri bu Ellikqal'a tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 14-sonli bolalar bog'chasidir. Bog'cha mashg'ulot xonalarida tashkil qilingan bolalarga xos bezaklar bog'chaga har kuni tashrif buyuruvchi bolajonlarning ko'nglini shod qilishi shubhasiz. Tasvirlarimizda ko'rib turganingizdek, bu yerda ertamiz egalari hisoblanmış, bugunimiz erkalarning yaxshi ta'lim-tarbiya olishlari har tomonlama komil va barkamol shaxs bo'lib voyaga yetishlari uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Har bir xonalar zamonaviy andozalar asosida ta'mirlanib, qo'l mehnatlari orqali yasalgan va boshqa turdagi barcha uslubiy qo'llanmalar borligi bolajonlarning yanada yaxshi ta'lim-tarbiya olishlariga keng zamin yaratadi. Darvoqa, ushbu 14-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida hozirgi kunda 75 nafarga yaqin bolajonlar 4 nafar malakali tarbiyachilar tomonidan yaxshi bilim va tarbiya olib kelmoqdalar. Hozirda muassasada barcha shart-sharoitlar mavjud bo'lib, tarbiyalanuvchilarni maktab ta'limiga tayyorlashga ham alohida e'tibor qaratilgan. Bu yilgi o'quv yili yakunida 23 nafar bolajonlar maktab tomon yo'l oldi. Bizning 14-son maktabgacha ta'lim tashkilotimizda 75 ta nafar bola tarbiyalanadi. Bunda biz bu yili maktabgacha ta'lim guruhida 23 ta nafar bolani maktabga tayyorlab uzatdik. Hozir biz iyun, iyul, avgust oylari yozgi sog'lomlashtirish davri hisoblanib, bizda bunda ko'proq bolalar bilan ertalab ochiq havoda gimnastikalar o'tkazamiz, tadbirlar, bayramlar, sog'lomjon polvonjon, gullar bayrami, yoz o'tmoqda soz o'yinlarini o'tkazamiz. Bizning 75 ta nafar bolalar tarbiyalanuvchilarimizga 4 ta tarbiyachi ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Yozgi sog'lomlashtirish tadbirlari va o'quv mashg'ulotlarida ilg'or metodlardan foydalangan holda har bir tarbiyalanuvchi bilan alohida ishlashgan holda ularga puxta bilim beriladi. Bu esa albatta bolajonlarning yoshligidan boshlab bilim olishi bilan bir qatorda ularga mavzuga doir ma'lumotlar berilishi, ularning keng fikrlay olishiga xizmat qiladi desak mubolag'a bo'lmasa kerak. Eng ahamiyatlisi shundaki, mashg'ulotlar davomida tarbiyachilar tomonidan tarbiyalanuvchilarga odob-axloq qoidalari ham o'rgatib boriladi. Bu esa o'sib kelayotgan yosh avlod uchun juda muhim. Farzandlarimizning jamiyatda qanday inson bo'lib shakllanishi, kelajak hayotga dadil qadamlar bilan kirib borishi, ularning bugungi kunda qanday shart-sharoitlarda ta'lim-tarbiya olishi bilan uzviy bog'liq ekanligini har bir nafasda ana shunday tarzda chuqur anglashimiz lozim.